Assalamu aleyküm aziz dostlar, kanalımızga hoş geldiniz. Bugünkü dasturumuzda Surxondaryo mol bozoridan, hayvon bozoridan maxsus bo'ladi. Mening o'zimning shogirdim Nasimov o'z kanalidan Surxondaryodagi hayvonlarni video qilib menga jo'natdilar. U yerda boqishga tayyor bo'lgan, ya'ni kichkina-kichkina g'unajin, buqa va boshqa hayvonlar. Umuman qo'y, qo'chqor, umuman har xil hamma hayvonlar bor bu yerda boqishga tayyor bo'lgan. Bu degani hayvon biznesiga qiziq insonlar uchun mana bu video qiziq bo'ladi. Va so'yishga tayyor bo'lgan katta-katta buqalar ham bor bu videoni ichida. Ko'rib tomosha qiling, yoqsa like bosing va aynan Surxondaryo, Qashqadaryo tomondagi bizi muxlislarimiz bo'lsa, Nasimov o'z kanaliga o'tib obuna bo'lishingizni va u yerdagi videolarni ham ko'rib chiqishingizni tavsiya qilaman. Chunki mani o'zim shogirdim u bola Surxondaryo bozoriga, hayvon bozoriga har doim chiqib, o'sha joydan video olib kelyapti. Yangi boshlagan blogger, lekin mana bu videoda o'zingiz ko'rib guvohi ham bo'lishingiz mumkin. Yaxshigina foydali va chiroyli olib boradi. Bemol o'tib obuna bo'lishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Sizlar bilan Nasimov o'z kanali. Bugun do'stlar 14-iyul sanasi 2019-yil va sizlarga Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumani Boymoqli mol bozoridan yana videorolik ko'rsatamiz narx navolari bo'yicha. Chekkada 3 million 8, Beko 8 million, 4 milliondan. Yaxshi 6 million deb turdi bular. O'zingiz bilasiz. 4.5 million ham yo'q, 6 million ham yo'q. Nech pul ekan? 700-750 ma. Qolgan 750. O'zi 650 bo'lyapti. Qo'zlar 650, sovuqlar 750. Kelishlar ma. Kim bilasiz o'zi? Bolachasi 8 ekan-a? Bolachasi 8 a? 7.5 million. Qancha? 7.5 million. 1 million 100 dan bermapti hammasini. 1 million 100. Qo'ziga qarab 1 million 200, 1 million 250. Katta kichiga qarab narx qo'yyapti-da. Erkaklar diqqatiga, futbolkaga to'lib 10-15 kiloga semirmoqchimisiz? Qo'l-oyoq va press mushaklarini chiqarib, kachok bo'lmoqchimisiz? Yoki boshga yangilik qilib, soch chiqarmoqchimisiz? Soqolingiz chiqmasdan qiynavordimi? Bularni yechimi oddiy. Sof savdo mahsulotlaridan foydalaning. 100% garantiya. Moskva, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg, Toshkent va Istanbulda 1 soatda yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga va boshqa davlatlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Hoziroq telefon qiling. Hammasi shu dekabrskiy qo'zichoqlarmi deyman? Yo'q. Undan ham kichkinami? Qo'chqormi, qizmi? Nima ekan? Nima ekan? Qizmi? 140 mingmi? 140 mingga olibdilar. Nosi 21.5 ga oldim. 2 million 150. Na qorasi. Ko'tarasiga, 1 million 100 ga bermangizmi? Ha, ko'tariga 1 million. Siz qo'ying. Qancha sotdingiz aka? 5 million 900 ming. Baraka. Ha, bu bolasi yo'q-a buning? Yo'q. Bir o'zi ya? 3 million 850 mingga oldingizmi? Lekin tug'gan-a? Bir tug'gan, ikkinchisi ham bo'ldi. Necha oylik ekan chida bolasi? 6 oylik.
Mana katta novoz so'raganlar uchun 8 million kami bor deb turibdi. 6 million savdosi bo'pti. Katta tonamiz ekranga sig'mayapti. 9 million kami bor deb turishibdi. 6 million savdosi bo'pti. Savdo 4,5 million bo'ldimi siz aytayapsizmi 4,5 million? 4,5 million so'rayapti. 5,5. Siz 5,5 milliondan so'rayapsizmi har biroviga? 5,5 deb baholayman. Beş yarım milyondan kamı var, tur yarım milyondan savdası bugün. Ana, ikincisi. Yine balı, yine balı sonra gelirler için balı ças novoz. Bu nechinchi bolasi aka? 6-chi. Narx qancha? Qancha? Savdosi qancha bo'ldi? 8 million deyapsiz. Savdo bo'ldimi? 7 million so'rayapti. Durmayan bir yüz münge kettim ha. Ya dönüştüm ya durmayan bir yüz münge. 5 milyon bu kaptı. 6,5 milyon kaptı. 5 milyon. Beş milyon savdosi bo'lgan. 6,5 million kami bor. Kichkina yosh novoz. Ana bo'g'oz mol so'raganlar uchun. Ichidagi necha oylik bolasiz? 5 oylik deymiz. Shu oyda oxiriga 5 oylik bo'ladi. Birinchi tug'ishigami nechinchi? Birinchi tug'ishi. Tomonlarda yonboshlardan ko'rsatamiz. Birinchi tug'ishiga 5 oylik. Bu narx qancha? 6,5 deyapti. 6,5 deyapsiz. Savdo qancha bo'ldi endi? 4 million 800 ming. Mana novoz so'raganlarga kichkina novoz. 5 milyon kami bor deyishib turibdi. Bu tomondan ko'rsatamiz. Kecha mojim bozoriga kirib, nima egalari yo'q, hamma 4 million savdo bo'ldi. Egasi shu hamma so'rang. Jentraga kirib, 20 ta mojim. Qanchaga salafa? Salondan chiqib, 4 million savdo bo'lgan, 5 million kami bor. 3 million 4 million qo'yibdi. Erkaklar diqqatiga, futbolkaga to'lib 10-15 kiloga semirmoqchimisiz? Qo'l-oyoq va press mushaklarini chiqarib, kachok bo'lmoqchimisiz? Yoki boshga yangilik qilib, soch chiqarmoqchimisiz? Soqolingiz chiqmasdan qiynavordimi? Bularni yechimi oddiy. Sof savdo mahsulotlaridan foydalaning. 100% garantiya. Moskva, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg, Toshkent va Istanbulda 1 soatda yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga va boshqa davlatlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Hoziroq telefon qiling. Erkaklar diqqatiga, futbolkaga to'lib 10-15 kiloga semirmoqchimisiz? Qo'l-oyoq va press mushaklarini chiqarib, kachok bo'lmoqchimisiz? Yoki boshga yangilik qilib, soch chiqarmoqchimisiz? Soqolingiz chiqmasdan qiynavordimi? Bularni yechimi oddiy. Sof savdo mahsulotlaridan foydalaning. 100% garantiya.
Moskva, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg, Toshkent va Istanbulda 1 soatda yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga va boshqa davlatlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Hozirroq telefon qiling.